qilib hammangni to'yga aytdi. To'yanani yig'laring, yana meni sharmanda qilmalaring. Holland, hammaga gavda qo'yaverma. Ular ko'pchilik, seni deb hamma joyimiz ko'karmasin yana. Grilish, o'zbeklarniki zo'r ekan deb bostirib ichaverma. Seni qaytarib olib kelisham bor. Yana birontang shahloga gap otsang asosiga tushirmayman. To'yni yondirib o'ynasalaring pul qistirishadi, yig'salaring yangi futbolchi olamiz. Abduqodir meni ham to'yga aytdi. O'sha kuni seni xafa qilib qo'ygandim, top bermay. Shuni to'yda yuvib beraman dedi. Holland ham to'yga borar ekan. U bilan birga oshlashamizda. Men Rudigerni olib boraman Hollandni oldiga. U ham sal sharmanda bo'lsin-da. Faqat men Qodirni qo'ltig'ida qolamanmi? To'yni yondirib brazilcha o'ynab beraman. Abduqodir kecha telefon qilib to'yga aytdi va men ham bajonidil to'yga borishimni aytdim. Shahloni ham kelishini eshitdim, zerikmayman-da gaplashib o'tiramiz. Hozir Vini menga brazilcha o'ynashni o'rgatyapti. To'yda davrani hech kimga bermaymiz. Aytgancha bo'lla top futbolga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Abduqodir ham o'ylanib zo'rg'a chaqirdi-da to'yiga. To'g'risi hamda kimni ham alkashni to'yiga aytgisi keladi. Glavnisi aytdi-ku, Qodirga bildirmasdan ichaman-da, choynakka soldirib olaman, keyin hech kim bilmaydi. Ishqilib Holland bilan Pep qaytarib olib kelsin-da meni. Qodir, gasini bos. Sizlar ham top futbol. Abduqodir ham to'yiga aytdi. Guardiola to'yga to'yini yig'yapti. To'yni taktikalarini tuzib qo'ygan. To'yga Shahlo ham kelar ekan, De Bruyne Grillishdan xavotirda. Ishqilib Shahloga gap otmasin, hamma joyimizni ko'kartirib kelmaylik deb. Qodir bo'lsa meni kuyov jo'ralikka aytgan. Birinchi bo'lib menga osh yedirar ekan. Ana endi yelka qo'yganlarni javobini beradi-da.